Endi juda ham meni o'zim ham afsusdaman. Uzr so'rayman, kechirishlarni so'rayman. Meni juda o'zim ham qattiq afsusdaman. Meni o'ylab qaraganda yaxshilik qilaman deb yomonlik qilib qo'ydimman deb o'zimni kechiralmayapman. Bu pushaymonlik ortida afsuska ikki inson taqdiri bor. Yaxshi niyatlarda tiklayotgan hovli joyining kam ko'sini bitkazish uchun yo'lga otlangan ona va qizga uyiga qaytish nasib qilmadi. Yo'lovchi mashin bilan boramiz. Mashinim yo'q dedim. Keyin shu yerda og'aynim Lobikni uchratib qoldim. Shunday Navruz tomonga dedim, borib kelaylik dedim. Men chiqdim, keyin opalarni shu singilcha mindirdik. Keyin Navruzga bordik. Haqiqatan ham uchastkani ko'rdik. Borguncha o'yda bordi, qaytguncha men rulga o'tirdim. Lekin meni o'zim bir kun oldin ikki pelar ochdim. Oldimda men yuk mashinasi ketyapti. Keyin men margat qildimda ano qildim, yo'l bermadi birinchi. Men riskni beqa burdim. Burgan vaqtim mashinani orqa tomoni tegib, aylanib o'tdi. Falokat oyoq ostida o'rtog'ini mashinasini boshqarib kelayotgan haydovchi tezlikni biroz oshirganini ta'kidlarkan, quvib o'tishda xavfli manevrni amalga oshiradi, ammo bu hamma uchun qimmatga tushadi. Yo'lni o'ng tomoniga chekka olib to'xtamoqchi bo'lganimda orqamdan keladigan yengil mashin masofani saqlay olmay kelib, orqa balonimdan urildi. 2021 yil 9 avgust kuni soat taxminan 16:50 xalqaro ahamiyatga ega M39 avtomobil yo'lining 1195 kilometrida Lacetti va manuel rusumli yuk avtomashinalari o'rtasida yo'l transport hodisasi sodir bo'ladi. Natijada Lacetti rusumli avtomobilning orqa o'rindig'ida yo'lovchi sifatida ketayotgan bir nafar fuqaro voqea joyida, yana bir nafar fuqaro esa turli darajadagi tan jarohati olib, Yakkabog' tuman markaziy shifoxonasiga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilishiga qaramasdan vafot etgan. O'tganlarni ortga qaytarib bo'lmaydi. Ayni paytda yuz bergan holat yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Mazkur holat yuzasidan Yakkabog' tumani Ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi va hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Haydovchi ta'kidlaganidek, o'sha kuni hamma yaxshi niyatlarda yo'lga chiqishgandi, biroq yana bir bor ehtiyotsizlik, e'tiborsizlik qurbonlarsiz bo'lmadi. Shunday ekan, ogoh bo'ling.